Ba'zi bir xotinlarga hayron qolaman. Ba'zi bir xotinlarga profilida bitta ham rasmi yo'q, qishiq pishiq. Mol! Voy! Opa! Amizni qisib, hali kislotni balig'ni zapqini amizdan yuvib, bunday tursi-pursiydi, oldi sariq orqasi koричневый tursilaringizni almashtirib o'tiring. Qayer ikki xil molmisiz? Shunchalik darajada mol bo'lasizmi? Ey, tavba qildim ey. Ongi past kampir shoq, tirnoq izorasidan bo'qlarni tozalang, quloqni ichidan bo'qlarni tozalang, amizdagi bo'qlarni yuvib, svejiy ayol bo'lib, chiroyli ayol bo'lib erizish kelishidan, ishdan kelishidan oldin ovqatlarni qilib, yangi tursinglar kiyib o'tiring, aql o'rgatmasdan. Nima deydi? Go'zallik qoshda yotib bor, mana qo'shiqlar aytib yotibmiz, ko'ryapsizlarmi? Oqar daryo, sen u sohildasan, men intizor qar. Toshkentdan prям kapremont bo'lib ketaman shekilli. Mana sochimni ham bo'yatib boraman hozir. Opa keldi mana go'zallashtirgani meni. Mana sochlarni ham bo'yab ketyapmiz, qolinglarmi? Mana uxodovi ampula qilyapmiz. Soch to'kilishiga qarshi bo'yagandan keyin. Ana, bo'ldi go'zallikda endi marojni yegan kelyapmiz. Gangani o'rganib oldim. Kamal biz ki var daş toyga var elik diyem. Kimdir haydap beni onun ekir gizdir var bakış. Toyga. Kamal biz. Kamal biz yani namuna bana aldı da. Namuna bu da katta zbor git yaptık. Samarkand'a yol alışı yaptık. Az kop koyamam. Вообще ya o da yük tak gel mel груз кетияпты целый, так что Самарқанд эле гүзәлләшәбез. Намуна бу да сбор кетияпты Самарқанга. Карайла. О, геллар кетияпты. Хамма юк аппаратлар, кошлар, гүзәллекләр, аялликлар хамма юк кетияпты. Qoshda ham udaleniya qildik, mana u yo'q ish qoshdan qutuldim. Oxirgi marta o'sha ketdi shu bilan. Yo'q, ketdi. Ketdi уже, mana qoshdan ham u yo'q ishni qoshdan qutuldik, eski qoshdan udaleniya qildik, politik qildik. Podbarodi kichkina bo'lib qoladi ayolga aylanib. Kirillar ayolga aylanamiz. Yarim kechada telefon qilib kelmaysizlar bezovta qilib. Kunduz kelinglar. Mana opam ketyaptilar. Yanvarda ko'rishamiz, xudo xolasa, yaxshi yetib olinglar. Ha? Konsertkada? Konsertkada? Xayr. Mana opam ketyaptilar. Yanvarda ko'rishamiz, xudo xolasa, yaxshi yetib olinglar. Ha? Konsertkada? Konsertkada? Xayr. Go'zallikni qaranglar. Mana go'zallik, mana go'zallik. Yaltir yiltir. Buni qaranglar. Keling bosh. Ko'rdinglarmi O'zbekistonga men kelganimda Макрон ам кепті, Францияның президенті ашына қа, мен кезім қамба келі аты қызып қып. Интервьюны халиям көрмейді, көрмегалар, қачан шыққа деп сөйлет келі, мана яна сылғы қалдыр еппан, көрейлі. Ассаламу алейкум, Инстаграм, халқы, добрый обед, яхшымыслар, енді тұрдымен. Қатып қопан кеча, раз ғибатлар, ғибатлар, ғибатлар қылып, азамат жоллар білам, ұқылап қатып қоппам. Енді тұрдым. Бүгін сапарымыз қар яптым. Тілад. Құйашты қар еліп, өте яр қар еліп, біздің катакум ба соғыл, Ташкент гүзәлігіне қар еліп. Ысық маза. Біздің қар күппіліп, ямғыр білан аралашып, яғып, адамлар үшіп кеткен, соғыда мұзлап қорышкен.
yurdi go'zallik. Qarilay talabda menga nima keldi? Krem для лица, спрей для лица и шеи. Mazda qalqoz uvlajnyak qilib, spreydan sepib, guzallashib, mazda qilib guzal ayol bo'lib Istanbulga ketamiz. O'zbekistonda hammasi. Zakaz qilsanglar bo'ladi, hozir adimcha aytib qo'yaman. Krem и спрей вообще guzallashtiradi. Mineralniya termalniya vodani obyomini qaranglar, katta ekan. Krem ham go'zallikda uydan kelyotib, xayolimdan chiqib ketdi. Krem, там termalniya voda qop ketibdi uyimda. Mana Toshkentdan legko topdim. Hozir surkab olaman. Bugun Istanbulga ketamiz, shuning uchun kremlarim yo'q, yuzim qurib qolyapti, juda ham qattiq. Bilmayman nimaga skrab ko'p ishlatib yuboryapman, juda ham qattiq quriyapti. O'zbekiston Ano paxta qancha amir bor-ku, o'rada kutkovlovchi. Kutpoq, mana men Toshkentga keldim, so'yaman. So'yaman deb bukirib, joning chiqib, kirchishini qurtib ketgan kishi chiyini ko'rsatib, hammaga baqirib yotdi. Mana men Toshkentdaman. Yotdim, aytdim senga nomeringni jo'nat, hamma yo'g'ingni jo'nat, adreslaringni desam ham duxing yetmadi-yu, dalbayob. Jafarga yopishib olib, Jafardan edit PR qilaman deb bu narsalar qilib yotsan, kichkina bolaga yopishib olib. Mana men keldim Moskva, sen Toshkentga. Dash kelmading ham, nomeringni ham yozmading, prямой эфир qilib olib. Skaman, adresini ayt deding. O'zim lichno poprosila. Skin nomer, shas pozvoniyu, shas stretimiz desam ham duxing yetmadi. Dalbayob ko'p qilib VPN rutsa qilmagin. Amyalaqi bilan tishingni tozala birinchi, uni qurtib ketgan tishlaringni oldir. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kech. Mana bugun Jasmin biznes konstruktor kontrol. Bitta chekish xonasi go'zalligini qaranglar. Sochka bugun domashnik keratin qilyapmiz hozir ayollar bilan to'planib. Domashnik keratinni chopladik sochimizga. Endi kutib o'tiribmiz. Ayolga aylanish ekskursiya. Tomana pablan ko'r. Ana mori belli pesok. Duy tepli vetir mne v litso. Можно даже небо коснуться рукой. Буду... Я на кемадыр кути яппыз уйда. Шынака, бюрге келевам кутиш билан күнімиз отып кети яппыз. Вы 2 дакатта заказ койдыңыз пляжы? Заказ койдым, йок, адамлар йок. Стараны бар, хамен арсасы бар. Магазинге чыгып көйлеклер ап келдик, Томала Пабия. Сыларды ям нудны, зирикарлик дүгонелар бар мы? Daydi, bir yoqlar yo'qolib qolib, daydi yurish, yaxshi ko'radigan do'nilar bor. Uydagilar kutib o'tiradi. Bo'ldimi? Katamaran. Bo'lsa, bo'ldi.
ismi? Mastava. Mastava. Mastava xurdi, yarim kechada. Mastava go'shtimiz qizardi, endi piyozlarni solmoqdamiz. Piyoz soqib qizil bo'lgandan keyin Sağlıkla, oğulun sana sorduk artık.